Ayşe anamız. Ayşe anamız. En çok hadis kıyan zatlardan, hadis rivayet kıyan zatlardan biri. Alime, müttakiye. Hop, analarımızın tarihini hepsi itibar beradigan bo'lsak, erkekler qatori olim olimalar, ayollar. Endi hozirgi kunda ham bir e'tibor bilan qaraydigan bo'lsak, erkak kishi ko'chani odam degan gap bor. Erkak kishi ilm olsa deydi, u bir kishini o'qitadi deydi. Ayol kishi, ilmli ayol uy sohibasi bo'ladimi, ishlaydimi? Ayol kishi demak kim? U oilani, u jahonni, u mamlakatni o'qitadi deydi. Ayol kishini hech qachon biz ilmdan to'sishligimiz kerak emas. Bu hozirgi yuqorida aytgan hadisimizni o'zida Rasululloh de zot aytilyaptilarki, talabul ilm farizatan ala kulli muslimin va muslimatin. Erkakni o'ziga farz demadi, ayollarga ham farz dedilar. Shuning uchun ayollar oilani o'qitadigan ayol, jamiyatni o'qitadigan ayol bo'lgandan keyin hech qachon ayollarni ilmdan to'xtatishligimiz lozim emas.